Mana bu bola bor-ku, mana Matizchi, mana shu bola hozir mani hech kim yo'q joyga olib kelib qo'ydi mana. Kimsasiz, mana ko'ringlar, hech kim yo'q mana shu yoqda. Manga qarang, endi men shantajlik qilyapsiz. Yo'q, siz nimaga mani dalani o'rtasiga olib Siz kelib menga qo'ydingiz? hozir lokatsiya tashladingiz, lokatsiya ikkovimizni shu yerda to'xtating deyapsiz-da, to'xtatgandan keyin nima съёмка qilyapsiz hozir? O'chiring Men kamerani. съёмка qilmayman. Siz mani qayerga olib kelib qo'ydingiz? Siz aytgan joyga olib kelyapman man, siz договор qildingmi siz bilan? Men bu yoqni aytmaganman hech qanaqa. Shu Siz yerda qayerga olib kelib to'xtating, man bu yoqqa qo'ydingiz? chekkaroq o'ting dedingizmi hozir? Chekkaroq o'ting deb nima videoga olasiz hozir? Qarang, to'xtang. Ha. O'zi sinab ko'rmoqchi edimda, Matizchi yigitligingiz uchun. Man pulim qolmovdi-da. Pulingiz qolmovdi? Hmm. Man shundoq Rost olib подписчиklarimga tekin yuraman, bilasizmi? Подписка bosganmisiz? Ha, bosgan. Bo'ldi, yo'l kira tekin har doim. Unaqa Rostdan. Baqir qilmanglar. Man ham odamman, man ham yaxshi yashay. Xavotir olmang, pulingiz kerak emas, tushib ketavering, qayerda, shu yerda qolasizmi? Ha, shu yerda Bo'ldi, qolaman. Charchamang. Rahmat.